Filmlerde bunda ko'rinishda. Mana telefon ham bo'lib turdi-ku. Alo. Akajon, aka, bir akajon plus shifoli yo'llar aka. Endi buni qarang. Hayotda yaxshi odamlar hali ham borligini biladi. Yaxshi so'rasa yaxshilik qoladi bu dunyoda aka. Suv uchun akajon, mana shu pul sizga. Yo'q, akajon. Olib qo'ying. Olib qo'ying ukam. Olib qo'ying. Men roziman. Ya aka, biroq puli yo'qmaydi-da. Yo'qolib ketishi ham mumkin edi. Olib qo'ying, men roziman. Rahmat aka, yaxshi bo'lsa qaytaraman. Aslida hayotimizda ya telefon ham bo'ladi. Ye, bela, pulmi shuncha? Ay, bratan. Ha. Bu pul sizniki mi? Buni hali meniki. Pashon naqoy. Ay, bela. Pashon naqoy. Hozirki yo'qsa dal bayoqmi? Soqta dollar edi-ku. Tuyga sotishga oladim. Ha, mayli endi, boshqa olaman.